Ha, otam, nima bo'lyapti? Bormi og'riq? Ha. Bu video 180 kilo, 200 kilo odamlarga bag'ishlanadi. Ko'rib turganingizdek, velikan o'lchamdagi ko'ylak va jinsilarimiz kelgan. Ko'rib turganingizdek, katta o'lchamdagi 200 kilo odamga bo'ladi. 80 kilolik bolalardan ikkita sig'gan jinsi shimni ko'rsatib o'tamiz. Qarang. Bu bolalarni har biri 80 kilo chiqadi. Bir nimasiga, oyog'iga birsi sig'gan va yana bir oyog'iga bir sig'gan. 4 juft oyoq bo'lib turibdi, pastga e'tibor bersangiz. Ko'ylakka e'tibor beradigan bo'lsak, bu 10 XL, 200 kilo odamga to'g'ri keladi. Xohlasangiz, mana shu nimani двойка ni xarid qilaman desangiz, bizga murojaat qilasizlar, butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Bu videoni velikan do'stlarimizga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. To'liq videosini YouTube kanaliga qo'yamiz. Kommentariyaga plyus qoldirib qo'ysangizlar, men sizlarga to'liq videosini tashlab beraman. Ko'rib turganingizdek, qarang. Velikan jinsilarimizni super velikanlari kelgan, do'stlar. Xohlasangiz ko'ylagi, xohlasangiz jinsi shimini bizdan xarid qilasizlar. Ko'rib turganingizdek, dahshat variantdagilari kelgan, do'stlar. Krol Brend albatta sizlar uchun izlanishda, sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Bu videoni velikan do'stlarimizga tashlab qo'yish esdan chiqmasin.